Qadis vatandaşlar, mon qalayla nabattaysa 2022 yil ve indi şandı mi? Ve 38 saat küçü bulandı mı bulardı? Vatan... Ha yürgendi, aitmesi yiyen bulur ha. Non noldan çekip ayak attı xolas. Nimasi, nima aytdi? Narxini aytinglar bizga. 9000dan chekamiz. Hay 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 hay, vatandoshlar, 9500 dollar ekan bor 2022 do'stlar. Hali 300 kilometrda o'zini yurmagan. I do'stlar, to'rtta balonlar, yangi gaz balon, chixol pol, umuman tayyor nol holatda turibdi mashina. Aka, buni faqat naqd pulga sotamizmi? Ular Andijon mashina bozoridan dehqondan so'raganlarga do'stlar, mana 2007 yil o'sha dehqon bor. I dehqon o'zlar. Aka, kraskalari qanday ekan buni? Sizlar o'sha 2015 o'sha laboyylarda. Xo'p, agar omadli kanalni xudo xolasa sizlarni aldamayapti degan umiddaman do'stlar. Salonlarini ko'ringlar, mashina dehqon o'zida ras 2015 olaman degan dangal odam bo'ladigan bo'lsa do'stlar, mana shu mashinaga telefon qilsalaring bo'laveradi. 120 ming do'stlar, xolo probek, Edgar pult va do'stlar bultusli pioner magnitofon puflari bilan, shundan tashqari poli kobri va do'stlar oyoqlar tagiga svetlar tushirilgan. Sizlar davom etamiz, navbatdagi damazimizni ko'ringlar. Andijon mashina bozoridan do'stlar, 2000 do'stlar 21 yil. Kecha videomiz do'stlar xiroroq chiqayotgan bo'lishi mumkin. Quyoshlar tushib do'stlar. I do'stlar, mashina xudosi egasini o'zida. Aka, generalning kontlari qanaqa bunga? Qilib berilaveradi. Do'stlar, Medigar putlari bor. Aka, bu 906 mi bu? Yurgizib o'chirib ham qo'yaveradi do'stlar. Bakovoyda mana poворотныйlari bor. I do'stlar, mashina polnosda shumkalarigacha qilib tayyor qilib qo'yilibdi. Yana 2021 tonirovkaga ruxsatlarimiz bor. Bor. Ko'ringlar-da. Bay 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 do'stlar, avtomobilimiz eshigini yoni. Va do'stlar, mana stoyka, pomlar, polnosda kojani obshivka bo'lgan. Jentlmenimiz do'stlar, o'p, kojalash materialdan chixol, Lacetti bar, Malibu richak, nomerlar olingan. Zavodskiy magnitofon 14500 km yurdi. Har pedallar ustida kojani chixol, i do'stlar, mana bunaqa yurgizib va o'chiradigan pultlari bilan. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Qadrli, omadli kanalning omadli insonlari, vatandoshlar. 14-yanvar birinchi o'rinda do'stlar, vatan himoyachilari kuni bilan barchalaringni chin dildan tabriklaymiz, xudo xolasa. Va do'stlar, akamiz ham mana sizlarga salomlar bor. Barchasi omadli kanal a'zolariga bayramlar bilan tabriklaymiz. Hammaga salom. Bayramlarni yaxshi o'tkazinglar, keyin juma bayrami bilan ham hammani tayyorlaring bilan. Birgalikda bo'lsangiz doim barchamizga muborak. Akaga ham omad, kanal zo'r va akaga borizga shukr. Men har ko'raman, sizlardan ko'rib like bosib do'stlaringizga pastga qo'yishni unutmanglar. Gap yo'q, akaga borizga shukr. Gapiyo aka, borizga shukr, rahmat. Qadrdonlar, albatta mehnatimizni munosib baholaysizlar degan umiddaman. Andijon mashina bozoridan 2022 ni tayyori nolopkalari do'stlar 16, 17, 18 barchasini taqdim etganmiz va banki borlari ham bor. Albatta do'stlar, 2,5 ming pulingiz bo'lsa 2016larni ham variantga topib beraveramiz, xudo xolasa. I bittadan like bosishni unutmasin. Bo'lmasa videorolikimizni Andijon mashina bozoridan boshlaymiz. Bo'ldi. Assalomu alaykum, Sog'sog' internet magazinida narxlar yana ham arzonlashdi. Miloxstor 800 rubldan sotyapmiz. Saminlar semirtiradigan 800 rubldan sotyapmiz. Ozdiradiganlar 4 xil 1.5 rubldan boshlanadi. Protein gainerlar 1.5 rubldan boshlanadi. O'zbekistonda ishlardik hozirgacha. Tojikistonda ochildi. Qirg'izistonda ochildi, Qozog'istonda ochildi, Rossiyada o'zi oldindan bor, Turkiyada oldindan bor. Elektronli joynamozlar, elektronli Qur'on kitobi, ruchkali Qur'on kitobi, butun ichida Qur'on kitobi bor, elektronli Qur'on kitobi ham bo'ladi, tasbehlari bo'ladi, zamzam suvlari, joynamozlar ham juda kashsinli. Ota-onangizga sovg'a qilmoqchi bo'lsangiz, biz o'zimiz olib borib, chiroyli qilib sizning nomingizdan tabriklab qo'yamiz. Bu bormikin, yo'qmikin deb ikkilanib o'tirmang, bizga aloqaga chiqib, mana shundan kerak deng, biz topib beramiz. 150 xildan ortiq dori-darmonlar, odam sog'ligi kerakli hamma narsamiz bor. Bemalol zakaz bersangiz bo'ladi. Bismillahir rohmanir rohim. Qadrli, omadli kanalning omadli insonlari, davom etamiz. Navbatdagi damazimizni ko'ringlarchi, mana xudo xolasa 2019-yil. Ehe, bo'ldi, gap yo'q. Bu hoja aka mana shu yerda ekanman, aka, tinchmisiz? Vatandoshlar, 2019-yil do'stlar, tayyor tonirovkalari bilan va do'stlar dehqonni o'zidan xudo xolasa mashinani ko'ringlar do'stlar, 80 ming kilometr do'stlar pakda yurmagan mana mashinani holatlari. Hop, oldim o'rdalari do'stlar, kojani obshivkalar bor va bakovoylarda do'stlar qo'shimchalari ham o'z o'rnida. Undan tashqari avtomobilimiz do'stlar 4 bo'lovlar, 12 shirok yumshoq bo'londa, holatlari ham do'stlar pakda yangi deb turibdi. Aka, kraskalari toza mashinani. O'rtoqlar, kraskalari toza va mana eshigini yoni, stoykalari do'stlar, tomlari polnosda kojani obshivka bo'lgan va do'stlar sidinada chixollari bor. Aka, bizning kanalimiz nomi Omadli. YouTube'da omadli desiz bu. Damaz narxlari desa ham xudolisi chiqadi. Va do'stlar, o'sha Devo magnitofon, Captiva richak, o'sh poli kovrilarimiz albatta o'z o'rnida, eshigini yoni do'stlar, kolonkalarimiz ham kenortdan qo'yilgan. I do'stlar, tonirovkaga aka ruxsatlari qanaqa ekan buni? Joy bo'ldi.
3 ay bo'ldimi qilinganiga? O'rtoqlar, 3 ay bo'lib tanirovka qilinganiga, yana xudo xolisa 9 oy do'stlar muddatlari bor. 65 talik temir metallari o'z o'rnida. Assalomu alaykum. Qalaysiz? Va do'stlar, ushbu damazimizni mana ortidan ko'rinish holatlari. Yaxshi. Tezroqmi lekin syomka dedingiz-da. Aka, u dokumentlariga generalning imkoniyatlari qanaqa? Bo'laveradi, xudo xolisa. Xo'p. Biroz taqdim etib ko'raychi buni orqalab. 19 ekan amaki. Mana do'stlar. Opol. Bo'pti. Va salonining ortidan ko'rinishi umumiy holatda do'stlar. 2019 79 ming yurgan kraskalari toza. 3 oy bo'pti tanirovka qilinganiga, yana 9 oyga do'stlar tanirovkaga imkoniyatlari bor. Xo'p. Aka, mashinaning narxini qancha so'rayapsiz buni? Vatandoshlar, 7500 dollar kami bor. Xo'p, aka, buni faqat naqd pulga sotamizmi yo variant, barter, bank? Faqat naqd pulga, aka. Aka, sir bo'lmasa bermaganingiz bo'lmaydi. 72 ga bermadim. 72 ga bermayapsiz. Endi do'stlar, u berganlar ketdi. Naqd pul bo'lsa bir telefon qiling, balkim o'sha bermaganiga berib yuboradi. To'g'rimi aka? Endi bu o'zining savdosiga ham bog'liqda. Telefon nomeringiz? 88. 88lik 997 89 raqamiga telefon qilsalar do'stlar, albatta batafsil ma'lumot olasiz. Do'stlar, umuman mashina holatlari yomon emas ekan. Birinchi o'rinda balon qo'ymaysiz, boshqa nima qilmaysiz, chexol qo'yilar ideal holatda, yana do'stlar yangi tonirovkalarigacha qilib qo'yilibdi do'stlar. Shunisiga ham bir e'tibor bering, ustingizga tekshirib olasiz albatta do'stlar. Kraskasi toza, lekin bo'ladigan bo'lsa 72 ga do'stlar bersa umuman ideal holatda. Albatta bittadan like bosib do'stlarga kanalimiz do'stlar foydasi qilib qo'yasizlar. Do'stlar, davom etamiz. Navbatdagi damazimizni ko'ringlar. Andijon mashina bozoridan do'stlar, 2000 do'stlar, 21-yil. Sizcha videoyimiz do'stlar xiroroq chiqayotgan bo'lishi mumkin. Quyoshlar tushib do'stlar. I do'stlar, mashina udosi egasini o'zidan. Aka, generalning kontlari qanaqa bunga? Qilib berilaveradi. Do'stlar, medical putlari bor. Aka, bu 906 mi bu? Yurgizib ham o'chirib ham qo'yaveradi do'stlar. Bakovoyda mana poворотniklari bor. I do'stlar, mashina polnusta shumkalarigacha qilib tayyor qilib qo'yilibdi. Yana 2021 tonirovkaga ruxsatlarimiz bor va do'stlar, 4 ta balonlari ham mana 13 ming shablonda holatlari ham boshda yangi holat turibdi. Hatto do'stlar, bozorga kelib qoraytirib ham qo'ymadim. Bu holatni ko'ringda. Kalpaklarimiz 65 talik do'stlar, temir metallari bor. Endi buni salonlarini ko'ringlar-da. Bay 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 do'stlar, avtomobilimiz eshigini yoni. Va do'stlar, mana stoyka, pomlar, polnusta kojinniy obshivka bo'lgan. Jentlmenimiz do'stlar, o'p, kojallash materialdan chexol, Lacetti bar, Malibu richak, nomerlar olingan. Zavodskoy magnitofon 14500 km yurib. Har pedallar ustida kojinniy chexol. Yi do'stlar, mana bunaqa yurgizib mana shu uchiradigan pultlari bilan. Yangi raqlar, gullar shahri Namangonda. Yashang. Va do'stlar, ushbu damazimiz mana ortidan ko'rinish holatlari. Bay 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 bay. Orqasini sal ochaychi. Yo'q, bekir ekan. Xo'p, aka, ochmay qo'yavering mayli. Mashinani. Narxini qancha so'rayapsiz, aka? 8500. Vatandoshlar, 8500 dollar kam bor. 2021 14500 km yurgan. Kraskalari toza. Petnov bor. Qayerda, aka, sir bo'lmasa shu? Petnov. Eshigida qaragan boshda. Bu qolgan joyi toza. Ustasiga tekshirib olaveradi. Xo'p, aka, buni faqat naqd pulga sotamizmi yo variant, barter, bank? Faqat naqd pulga. Aka, mana shu bitta sanash kerak. 2021 ekan. To'g'ri qilib shu 8 ga o'zini berib ko'rsak bo'lmaydimi? Chiqchoq, akamiz har doim o'tirib qo'yishgan. Yo'q-ku, ichkaridagi odam har doim o'ylatadimi? Qadrdonlar, endi albatta bizning xom savdo. Naqd pul bo'lsa srochni bir telefon qilib ko'ring, balkim o'sha 8 ga berib yuboradi. Endi u sizning savdoingizga ham bog'liq. Telefon nomeringiz? 99-lik 569 10-10 raqamiga telefon qilasizlar, batafsil ma'lumotni olasizlar. Qadrdonlar, lekin yuqoringlar bu tomonga oyoq qo'yishingiz chiqadigan dugonlar ham qo'yilgan. Xo'p, albatta do'stlarim, do'stlar, bir tajriba qilib ko'rasizlar endi holatlariga qarab. Deyiz, vatandoshlar, mo'n qaranglar, navbatdagisi 2022 yil. Endi ishandim, 38 ta otkichi bo'ladimi bularni? Vatandoshlar, mo'n navbatdagi yashay. Ana do'stlar, 2022 damaz olaman deganlar bormi? Qadrdonlar, mana yana tayyor holatda gazi bormi o'zi? Vatandoshlar, avtomobilimizni gazlari ham bor. Dokumentlar endi umuman bexijolat do'stlar. O'p, shumka qilinmagan, lekin do'stlar, 4 ta balonlar yangi holatda. Mashinada qo'ydingizmi, qo'yib keldingizmi? Do'stlar, chiroyli yangi kalpaklari bilan. Endi mashinani do'stlar, salonlarini ko'ringlar, holatlarini. Bay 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 bay. Bizga ham nasib qilsin mashinalarni. Ana bo'lmasa salonni ko'ring buni, salonni. Sidinalarda do'stlar, kojallash materialdan chexol bor. Lacetti barlarimiz bor, stoykalar do'stlar, obshivka bo'lgan va
tomlariga ham do'stlar mana chiroyli qilib kuchin afshivkalardan patalolar bilan qo'yib chiroyli qilib qo'yilibdi albatta go'zal olmon ekan mana deysiz voy yana do'stlar buni yurganini ko'ring 285 km xolos do'stlar o servis daftarcha kitobchalarimiz bor polilarni ko'ring mana qarang bay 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 ana vatandoshlar sizlar mashinalikka olyapsizlar meni gaplarimni lekin haqiqatda mashina do'stlar 2022 bo'lsa güzel holatda bo'lsa yana do'stlar 4 ta baloni yangi 65 tali temir metallari bo'lsa endi buni yana nima deyish mumkin o'zlarining aytinglarchi 21 bo'lsa ham mayli bu 2022 u 22 dan do'stlar hozir 14-chi do'stlar yanvardan turibmiz va vabshe güzel qilib tashlab qo'yman mashinani mana salonlarni ko'ringlar yana bir bora ortidan mana holatlari mashinani tomlari bilan tayyor holat o'zingiz olgan tadrizni bunchalik holatga kelgizdirish oson emas xo'p aka buni endi ja maqtashni keragi yo'q o'zi aslida motor muz qulupkalarni gapirmasak ham bo'laveradi narxini qancha so'rayapsiz ko'rdingizmi ha yurganini aytmasak ham bo'laveradi ko'rdingizmi 0-0 dan chek ko'payib qolibdi xolos nimasi nimani aytyapti narxini aytingda bizga 9,5 dan chekami bor hay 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 vatandoshlar 9,500 dollar kam bor 2022 do'stlar hali 300 km o'zini yurmagan и do'stlar 4 ta balonlar yangi gaz balon chexol pol umuman tayyor nol holatda turibdi mashina aka buni faqat naqd pulga sotamizmi yo variant barter bank yo'q yo'q naqd faqat naqd pulga aka mana shu bitta sanaga yangi endi kam so'ragan xaridor 9 basitchi yo'l qo'yib bermaysizmi yo'q yo'q tepada gaplashamiz Barter imkoniyatlari ham bo'lmaydimi? Yo'q. Xo'p, telefon nomeringiz? 91 69 raqamiga telefon qilasizlar vatandoshlar. Endi albatta bizniki ham savdo. Naqd pul bo'lsa do'stlar, bir telefon ko'ring. Keling buni ko'ring oldin do'stlar. Endi 9500 dollar deyoratda 9 pastga bermayman deyapti. Endi do'stlar unisini keyin savdodan keyin ko'raveramiz. Endi ozgina bor. Aha, mana shu yerda. 109 ming yurgan. Pulni aka 6,5 yildan kami bor. Qadirdonlar, uni qaranglar, dangal savdo bo'lib ketdi-yu bag'i. Mana shu yerda do'stlar, yengil kraskasi bor deyapti. 109 ming deyapsizmi? O'zi yili necha edi buni? Vatandoshlar, 2016 109 ming km yurgan kraskalar. O'sha stokada yengil bor ekan, qolgan joylari toza. Xo'p, ustasi ham tekshirib olaveradi, aka. Xo'p. Qadirdonlar, avtomobilimiz 4 ta bo'lovlar, 13 yumshoq bo'lovda, holatlar o'rta holatda, Nexus 3 kapaylari bor. Endi buni salonlarni taqdim etay. 109 ming yuribdi. Xo'p, mana do'stlar, toshkalariga e'tibor berib qo'yinglarchi. Xo'p, 16 olaman deganlarga Lacetti barlari bor, sidinalarda do'stlar, albatta chexol, stokalar afshivka bo'lgan poli kovrilarimiz va do'stlar, o'sha 2014 dan chiqishni boshlagan Devo magnitofon. Xo'p, 2016 ni ham do'stlar, bu o'sha super variantlarida. Sabab bularda qadvorlik, oynar deydiganlari bor, 65 ta temir metallari ham o'z o'rnida turibdi va do'stlar, ushbu damazimiz mana ortidan ko'rinishi. Aka dokumentlarni bexijolat dediz-a buni? Ana do'stlar, akam o'zimizning mashina deyapti. Stoflar ham o'sha koreyskiy originalida. Yi do'stlar, mana pollarni ham ko'rishlaringiz mumkin. Motorga hali kulish tegmagan. Va salonni do'stlar, mana ortidan ko'rinishlari yana bir bora. Gap yo'q. Aka narxini 6000 6500 dollar kami bor. 6500 dollar kami bor. Aka, kelishamiz deyapsiz. Bu varianti ham kelishsa bo'ladimi? Kelishamiz. Qancha bir 2,5 ming, 3000 puli bo'lsa? Bo'lsa, aka. Gaplashamiz. 5 oygacha. 5 oyga do'. Chi o'tib bermaysiz. Gaplashamiz. Xo'p bo'ladi. Telefon nomerlari o'sha. Qadirdonlar, ekrandagi nomerlarga telefon qilib, akamizdan batafsil ma'lumot olasiz. O 2,5 ming, 3000 puli bo'lsa ham do'stlar, 5 oy, balkim 4 oy, balkim 6 oyga do'ram imkoniyatlari bor ekan mana. O'rtoqlar davom etamiz. Navbatdagi damazimiz ko'ringlarchi, Andijon mashina bozoridan do'stlar. Yi do'stlar, Dehqonda o'zidan 2015 yil do'stlar, 120 ming yurgan kraskalari toza xudo xolasa mana do'stlar, mashinaning holatlarini ko'rishlaringiz mumkin. Xo'p, yi do'stlar, avtomobilimiz mana 4 ta balonlari ham 13 yumshoq balonda holatlari do'stlar, yangi holatda, yangi kalpaklargacha qo'yib, tayyor holatda qilib qo'yilibdi va do'stlar, avtomobilimiz mana mordalari ham kujinya afshivka bo'lgan va do'stlar, o'sha 2015 o'sha labovoylarida. Xo'p, agar omadli kanalni xudo xolasa sizlarni aldamayapti degan umiddaman do'stlar. Salonlarini ko'ringlar, mashina Dehqon o'zidan ras 2015 olaman degan dangal odam bo'ladigan bo'lsa do'stlar, mana shu mashinaga telefon qilsalaringiz bo'laveradi. 120 ming do'stlar, xolob probek, Edgar pult va do'stlar, bultusli Pioneer magnitofon pultlari bilan, shundan tashqari poli kovri va do'stlar, oyoqlardagi svetlar tushirilgan salonlarni yana bir bora ko'rishlaringiz mumkin. Stokalar do'stlar, kujinya afshivkada. Xo'p. Yaxshi. Qadirdonlar, mana 6000
2015 yılda hem dostlar mana super presto variantı böyle diyorum mesela dostlar bu super variantlarda sabah arka duvarlık o ondan tashqari ayol qo'yib chiqadigan dugalarimiz bor dostlar stoflar ham o'sha koreyski originalda turibdi mana holatlarini ko'rishlaring mumkin yaxshi ideal holat tomonlikli mashina qo'llari ham dostlar o'zimga ham to'g'ri mana shu mashina yoqdi 2015 yil ekan dostlar 120 000 yuribdi xo'p nakimlar dostlar bexijolat deyapti narxini Hop 6700 dolar kam bor deylar, faqat naqd pulga sotiladi. Aka, xo'p, telefon nomerlaringiz. 94-lik. 94-lik. 434-lik. 77-94. 77-94 raqamiga telefon qilasizlar. Qolgan batafsil ma'lumot do'stlar, akamizni 24 soat telefon qilsa bo'laveradi. Gap yo'q do'stlar. Oldilar bo'ylar zavodchi. Pulni shumka. Yana nimasini aytay do'stlar? 2015 bo'lsa, dehqonbob mashina bo'ladigan bo'lsa, mana holatlari buni. Albatta do'stlaringiz ham patitsiya qilib qo'yasizlar do'stlar. Aka qancha bermaganini bilmadingizmi? 61,5 beryapti aka. Vatandoshlar 6150 dollarga beryapti mana. Rast do'stlar qiziqqanlar bo'ladigan bir qiziqing. Xudo xolasi gapimga javob desam bo'laveradi. Mana yetta kraska bo'lganmi? Mana. Ha, mana o'sida? Mana o'sida bor. Ha, masjiddan pastda do'stlar. I undan tashqari mana masjidda shu ikkita detal. Uchta strashni emas ekan-ku. Qolgan joylari toza. Qadirdonlar mana dehqon bobidan so'raganmidlaring 2014-yil do'stlar. Mana xudo xolasa netotiga do'stlar bu faqat naqd puliga. I do'stlar varianti ham imkoniyatlari bor. Hozir do'stlar bir qator taqdim etdik, keyin unga qarab o'zingiz bahosini beraverasizlar. Do'stlar ikkita detalli yengil-yengil kraska bor va avtomobilimiz to'rtta bo'lovlari 13 yumshoq balonda. O'p holatlar do'stlar o'rta holat turibdi desam bo'laveradi. Lekin do'stlar shunga qilinmagan albatta. Endi buni salonlarini ko'ringlar, mashinani. Mana. O'p eshiklarning yonida pioner kolonka, lekin sidinalarda do'stlar yangi chexol albatta o'z o'rnida turibdi. Mana barchasida stokalar avshivka bo'lgan, Lacetti bor. Bar i do'stlar mana o'p o'sha 2014-yildan chiqishda boshlagan magnitofon, mashinani yurgani 218 ming yuribdi. Polik, kovrilarimiz holatlari ham ideal holatda albatta mana. 2014 so'rayotganlarga do'stlar taqdim qilib yuborasizlar. Bittadan like bosib qo'ysanglar ham xursand bo'laman. O'sh xudo xolasa mashina bular endi 2014-larda super prostoy variant bo'lsa, bu super variantda va 65 talik temir metallar ham o'z o'rnida turibdi. Do'stlar, stoflarimiz ham o'sha koreyski originalida. Mana choklariga e'tibor berib qo'yinglarchi buni. Xo'p, va mana do'stlar pollarni, holatlarini ham bir ko'rishlaring mumkin. Shu. Mana qadirdonlar, holatlar. Mashinchalik bo'ladi 2014. Xo'p, mana mana shu yerda do'stlar, ikki qarz joyida bor va mana yetta mashin pastida, mana momonda, eshikka o'tmagan, sal shilingan joy bo'lgan ekan xolos. Xo'p, mashinani motor, moskorobkalari qanaqa? Yaxshi. Minib ko'rib, ustasiga ham tekshirtirib olaveradi. Bemalol. Xo'p, narxini qancha so'rayapsiz? Endi naqd pulga 6400 bo'lsa, jitti tushib beramiz. Qadirdonlar, naqd pulga 6400 dollar kami bor, xo'p. Endi bir 3000 puli borlarga ham bir yilga kelishaveramiz. Yashang hoji bo'l, bor ekansiz-ku. Vatandoshlar, 3000 dollar plus bo'lsa, bir yilga do'r variantda ham imkoniyatlari bor. Kelishilgan holatda, endi bu naqd pul hisobida bo'lmaydi, endi ustiga baribir aqamaqa bo'l minadi do'stlar, chunki bir yil vaqtdan chakan emas. Xo'p bo'ladi. Telefon nomerlaringiz. 99-lik 904 76 80. Do'stlar, ikkita detalda yengil kraskasi bor va bashti strashni emas. 2014-yil 230 ming yurmagan do'stlar. Hop, 6400 dollar kami bor va do'stlar, 3000 dollar plus bo'lsa, 12 oyga variantda imkoniyatlari bor. 13-yillik kraskalari qanday o'zi? Vatandoshlar, kraskalari toza, xudo xolasa teshitirib, yoqtirsa natarisa pulsan uradi aka. Do'stlar, Old oynalar shu ko'k oynadan qo'yilgan, balonlar endi 12 shirok yumshoq balonda o'rta holatda siz ham bo'laveradi. Xo'p, lekin do'stlar, mashinaning yili 13. Yurganini keladigan bo'lsa, mana 295 ming yurgan, polilar qilingan va do'stlar, eshiklarning yoni va stoykalar polnosda kojniy avshivkada, lekin sidinada aka bu kelish bo'lsa, chexol qo'shib berish imkoniyatlari qanaqa? O'zi qo'yib olaversin aka. Xo'p bo'ladi. Endi chexol yo'q ekan desam, chexolini qo'shib beramiz deb qolmang deb oldindan aytib qo'ydim-da aka. Mana do'stlar, choklarni ko'rib qo'yinglarchi buni. 2013-yil. Xo'p. Va do'stlar, 65 talik temir metalni bor. Undan tashqari do'stlar, avtomobilimiz mana orqa taraqlarini ko'rishlaringiz mumkin holatlarini. Xo'p. Va mana do'stlar, pollari ham polmisi shunkalar bilan tayyor holatda. Taraqlariga do'stlar e'tibor berib turasizlar. Agar Ahmad, aka kamchilik yo'qmi mana? Assalomu alaykum.
Mana do'stlar, akamiz videoni. Aka aytib o'ring, bizda xudo xolasa agar yolg'on yaxshi gap bo'lar ekanmiz, uka, uni aqmang deb qo'ysangiz, aka men xursand bo'lamanda. Bizga motivatsiyada bu. To'g'risi. Gap yo'q, aka. Gap yo'q. Agar yana boshqacha joyda ko'rsatsangiz ham taqdim etib qo'yaramiz-da, aka. Bizga ashy yaxshi. Chunki biz sizlar uchun xizmatda, xudo xolasa. Aka kreskasini toza dedingiz. Mashinani muz motor korobkalari ham. Xo'p, narxini qancha so'rayapsiz? 6200 kami bor, 3000 puli borgan beraveramiz. 1.5 milliga. Qadrdonlar, 1 yil 1.5 milliga dur, 3000 pulingiz bo'lsa ham, variantni nasiyani do'stlar kelsak bo'laveradi. Aka barter imkoniyatlari qanaqa? Bir yil yili sal pastroq, mana 9-8 yil bo'ladigan bo'lsa, sal yilni yangilab olay desak, kelsak bo'laveramiz, plus minus. Bo'laveradi, bo'laveradi. Xo'p, bo'ladi. Telefon nomeringiz? 93-lik. 419-20-20. 419-20-20 raqamiga telefon qilib do'stlar, ushbu domanimiz mana batafsil ma'lumotlar. 2013-yil, kraskalari toza, motor muz korobkalari ham go'zal, 3000 plus bo'lsa, variantga ham kelishaveramiz. 20 to'g'ri kelmay qoptida, aka. Vatandoshlar, davom etamiz. Navbatdagi domanimizni ko'ringlar. 2020-yil, xudo xolasa. Aka, kraskasi qanday o'zi buni? Kraskasi bor 50% atrofida kraskasi bor, lekin do'stlar qattiq kaltak bo'lmagan deyapti. O balonlar ham do'stlar 12 balonda. Xo'sh, nima desam bo'ladi, lekin shunga qilinmagan. Endi do'stlar mashinaning salonlarini ko'ringlar, yengil. Mana eshiklarni yonlari do'stlar, stoykalari polnosti tomlari bilan kojinavshivka bo'lgan. Voy yo. I do'stlar, studiyalarda ham kojallash materialdan chexol, o polik, i chimkovilar tashalgan va do'stlar 67000 yurgani. Va do'stlar, o bo'sha zavodchiko magnetofon talpida qismlaridan ko'rishlaringiz mumkin holatlarini. Qattiq kaltagi yo'q deyapti-yu, lekin do'stlar, yengil kraskalari bor ekan. 65 talik temir metal va do'stlar, mana zapaska balonlari bor. Undan tashqari salonni mana ortidan ko'rinishi. Yaxshi. Ammo mashinani go'zal qilib tayyorlab qo'yibdi-yu. Xo'p, endi bu hali 70000 yurmayapti. Buni motor muz korobkasini so'raganicha xijolatroqda endi. Yangi mashina ekan. Narxini qancha so'rayapsiz? 7000 bo'lsa beraveramiz. 7000 dollarga beraverasiz. Aka, naqd pul sanayman deganga chiqaron qo'yib berasiz. Xudo xolasa, aka. Yo, variant imkoniyatlari ham bormi? Bank qilib beraman. Bank imkoniyatlari bor. Qancha endi puli bo'lishga uncha oldindan? 2000 bo'lsa qolganim bank. Xo'p, bo'ladi. Telefon nomeringiz? Yozing. 976-076-05-02 Necha yillik? 97-lik. 97-lik kodi bilan. Dokumentlari bexijolat, generalni ham bo'laveradi, aka. Do'stlar, akamizni yana o'zining nomida ekan. Mana ko'rishlaringiz mumkin, bir 40-50% atrofida kraskasi bor. Xo'p, 2020-yil bo'lsa, hali 70000 yurmagan. Bank imkoniyatlari bor, ina pulga arzonroq beriladi. Do'stlar, Andijon mashina bozoridan dehqondan so'raganlarga do'stlar, mana 2007-yil, o'sha dehqon bor. Dehqon o'zida. Aka, kraskalari qanday ekan buni? Polni deb qo'ysak bo'laveradi. O'rtoqlar, kraskasini pastli polni deb qo'ysak bo'laveradi deyapti. Lekin to'rtta balonlar 13 yumshoq balonda chiroyli do'stlar, sakka diskalari bilan turib xudo xolasa. Do'stlar, mana sumkalarigacha qilingan. Endi narxi arzon, 2007 so'raganlar bo'ladigan bo'lsa, endi do'stlar bir qator ko'rib olaverasizlar. Nexia sedinalardan qo'yilgan oldi tomonida o'sh polik, albatta kovrik, o'sha zavodchiko rul, undan tashqari do'stlar, tablolarimiz aniqa AMG talbo qilingan, monitorlik, magnitofon va 337000 ko'rsatib turibdi do'stlar. Xo'p, stoykalar rafshivka bo'lgan mana. Mashinaning holatlarini ko'rishlaringiz mumkin. Mana. Yaxshi. Bo'lmas albatta. Va do'stlar, 65 talik temir metal, undan tashqari do'stlar, ushbu damazimiz mana ortidan ko'rinish holatlari. Xo'p, orqasi endi do'stlar ochiq ekan. Arqa kap bo'lsa, hali kinokalik qo'yilgan ekanlar bu. Yashasin. Mana ko'p-ko'p ko'rinarchi do'stlar. Nima desam bo'ladi, bir qop temirga shitir sanayman deydigan bo'lsangiz do'stlar, mana shu holatda gaplashib olsangiz bo'laveradi albatta. Qo'llari ham do'stlar shunga qilingan ekan, mana ko'rishlaringiz mumkin. Xo'p, endi buni akamizdan qolgan batafsil ma'lumotlarni kelishtirib olsak bo'ldi asosiysi. Yaxshi. Xo'p, aka, mashinani motor muz korobkalari. Xo'p, endi bu damasiga kelgan kasallik. Aka, narxini qancha so'rayapsiz buni? 4000 beraman. Qadrdonlar, 4000 dollar ozgina kami bor. Endi xudo xolasa baqib bir qop temirga gaplashamiz, aka. Faqat naqd pulga gaplashamizmi? Naqd pulga gaplashamiz. Xo'p, bo'ladi. Telefon nomeringiz? 88-lik. 565-565-0101 raqamiga telefon qilasizlar. 4000 dollar kami bor. 2007 polni shumka do'stlar, egalarini o'zidan. Yo'q, menga jam unchalik bo'lsa qimmat o'p ketar ekan. Sal arzonroq ham bo'lavera, ishni bala qilinmagan bo'lsa ham, lekin yili yangi bo'lsin desiz do'stlar, mana o'sini ko'ringlarchi. Bu ham 22 mi?
Vatandaşlar 2022 tutta balonlar o'sha hali zavodskoy balonda voy. Bunga hali ich bo'la ham qilinmayapti do'stlar mana. Salonlar ham o'sha zavod holatda. Poli ko'prik umuman do'stlar yo'q. 334 km yurgan. Hop, magnitofonlar ham o'sha zavodskoy magnitofonda. Bundan tashqari do'stlar, avtomobilimizni hali zapaska baloni joyidan tushgan yo'q. Shuningizga ham e'tibor berib qo'yinglar. Yo orqasidan ko'rsatish shartmi? Hop, zavodskoy o'sha to'rtta kalpaklar qo'yilgan yo'q. Va mana ortadan ko'rinish holatlari. Stoflar do'stlar albatta yangi holatda. Endi do'stlar hozir buni yangisi bozorga chiqib turganini men syomka qilayotganimning sababi bor. Sababi shuki do'stlar hozir to'ray atrofida shartnoma bo'lib chiqayotgan bo'lsa, bozorga keladigan bo'lsangiz, masalan, uchun salonda 78 million 283 ming so'm bo'layotgan bo'lsa, do'stlar endi bu bozordagi narxlari boshqa bo'ladi. Aka mashinaning narxini qancha so'rayapsiz? 8.5 Vatandaşlar 8500 dolar kami var. Endi aka bunu faqat naqd pulga sotamiz mı? Bunu? Ha. Naqd qara. Faqat naqdga sotamiz. Batidan bo'lmaydi hatto. Sal yili eskiroq damazi bo'ladigan bo'lsa. Unda ham bo'lmaydi. Aytamiz 8 pasiga yo'l qo'yib berasiz naqd puli bo'lsa. Qo'lni kelib siqadigan bo'lsa. Tevasiga gaplashasiz. Siz qo'limiz siqadigan. Vatandaşlar, kim akaniga sotibdi albatta do'stlar. Tevasiga gaplashamiz deyapti. Bir telefon qilib ko'rasizlar albatta. Xo'p, telefon nomerlari o'sha. Ekrandagi nomerlarga telefon qilib, akamizdan batafsil ma'lumotni olasizlar. 2022-yil. 2022 do'stlar to'g'risi juda qimmatli qilishi mumkin, lekin do'stlar o'sha 2022 yo'qsa umuman yurmagan mana nolubkasi bor, xudo xolasa, prosta yili eskiroq xolos. 2020 ga 21 aka, 20 ga 21. Xo'p, hali chi bola qilinmagan mashinaga. Opa do'stlar, hali kak zavod mana 192 km yurgan, xudo xolasa, zavodskoy magnitofon, poli do'stlar, chexol, mexol yo'q. Mana qanday kelgan bo'lsa, xuddi shu holatda turibdi, gap yo'q. Mashina do'stlar o'zi bu bir 7 kishi chiqib ko'rlaringmi? Ha, chiqdi. E chiqdilaring, ulgidilaringmi? Kilometr ulgimayapti-yu hali lekin. Turgan, turgan. Xo'p, do'stlar, buni ko'ringlar. Bay, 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 mana changlarni qarang. Bizga ham nasib mana shunaqa changlarni musa. Do'stlar, xo'p, to'rtta zavodskiy o'sha kalpaklari bor. Xudo xolasi zapaska bo'lonlar do'stlar joyida turibdi. Buni narxini qancha so'rayapsiz, aka? Buni. Aka, mashinaning narxini qancha so'rayapsizlar buni? Aka, 8200 yo'q, qo'y beramiz xolos. Qarzdorlar mana. Lekin odammiz. 8200 dollar kami bor deyilyapti, xudo xolasa. Mashina do'stlar egalarining o'zidan, ya'ni berkasini ham taqdim etib qo'yish mumkin sizlarga. Xolosalar mana. Tex pasport 20, lekin do'stlar mashinani kuzib 21. Xo'p, endi 22 qimmat ekan deydigan bo'lsa do'stlar, bunisini ham ko'rsatishlaring mumkin. Xo'p. Aka, buni endi faqat naqd pulga sotamiz-da. İlacı bulsa aka. İlacı bo'lsa naqd. Naqd yo'lni qilib beramiz xolos. Xo'p, bo'ladi. Telefon nomerlaringiz. 91 482-72-42 aka. 73-41 raqamiga telefon qilib, do'stlar, ushbu damazimizni mana batafsil ma'lumotni olasizlar. Qadrdonlar, davom etamiz. Navbatdagi damazimizni ko'ringlarchi, mana 2013-yil. Aka, qayta dedingizmi? Stoykasini yangi kitasiga bordingizmi? Mana, mana shu stoyka. Xo'p, mana murdani yarmida. Bo'l, qolgan joyi toza. Alishgan detalmas lekin, aka. Xo'p, vatandoshlar, 2013-yil. Mana stoykalarni ko'rishlaringiz mumkin. Avtomobilimiz do'stlar, to'rtta balonlar, endi 13 mushab balonda. Balonlarning o'rta holatda siz ham bo'laveradi albatta. Va do'stlar, mashina salonlarini ko'ringlar buni. Mana poli qilingan kovrilar bor, lekin sidinalar do'stlar o'sha zavodskiy holatda turibdi. Stoykayu tomlari bilan mashinaning yurgani 265 ming yuribdi. E, yo'q, magnitofon qani? E, opoydizmi? E, qadrdonlar, 2013, hop, 65 talik temir metal va do'stlar ushbu damazimiz mana ortadan ko'rinish holatlari. Qadrdonlar, endi imkon qadar yillarni har xil va arzonlardan taqdim etyapmiz mana mana do'stlar. Mashinachcha kraskalari aqa-baqa bo'lganligi uchun, lekin do'stlar, orqa tomonlari xudolisi chokida turibdi. Mana orqa tomonlari chokida. Pollari ham do'stlar chokida hali aqa-baqa bo'lib ketmayapti va salonning ortidan ko'rinishi. Xo'p, endi buni akamizdan qolgan batafsil ma'lumotlarni xo'sh kelishtirsak bo'ldi. Asosiysi mana do'stlar, 2013-yilda super prostor variantlarini, bu do'stlar super variantlardi. Xo'p. Aka, mashinani motor muz korobkalari qanaqa? Motori korobkasi zo'r. Xo'p. Mosta bir 20 foizcha ovozda. Atay balatmas. Yo'q, balat. Xo'p.
Aka narxini qancha so'rayapsiz buni? 5000 so'rayapti. Qadrdonlar 5500 dollar kami bor. Kami bor. Xo'p, aka endi buni faqat naqd pulga sotamizmi yo variant, barter, bank? Barter, bank nima qilib beraveramiz? A, bankda ham imkoniyatlari bor. O'zingiz yordam beraverasiz. Aka bir 2000 puli bo'lsa yetadimi? 2000 puli bo'lsa bankka chiqib ko'ramiz. Yashang, buni oling. Qadrdonlar 2000 puli bo'lsa 2000. Xo'sh, nima desam bo'ladi? Bankda imkoniyatlari bor, mana maktan bag'i. Kapalak, iyi dostlarım, Ostoke'de kraskası vardı da strasyonu olmasa kogan üstünüzü t-shirt'ı olurasınız. Telefon numaralarınızı açıp koyun. 94-37-35-50 Telegram, WhatsApp borç. Hoppa, ekranda numaralarınızı telefon kılıp dostlar. Akamızdan kogan batasını malumatlarını olurasınız.